O'rtoqlar, marhamat, ko'ringlar. Xiaomi 15 cha kamerasini bitta test qilib ko'raylik, qani. Qani. Nima deysizlar? Bo'ladimi, arziydimi shu telefoncha? Qani? Sobir aka, necha pul oldingiz? За сколько взяли? 550. 550 olganlar akamiz. Global 512. Sotasizmi, если что, so'rab qolsa agar? Ko'ramiz, 650 ga sotsa. Bo'ladi. 650 qimmat emasmi? 550 ga o'zlari olgan ekanlar. Agar 600 dollar bu yerda клиентчида berib yuborasizmi? Не, реально? 650 потом. Окончательно 650. Joyida 100 dollar. Akamiz, короче, telefonchilar, lekin bunaqa telefonlar kam. 100 dollar foyda bersangiz, beraverar ekanlar. Nima deysizlar, berasizlarmi foyda? Номер телефон. Ayting. Нету номера телефона. Сегодня Не продается, да? продается. Hammasi hazil, o'rtoqlar, не продается, оказывается. Sotilmay ekan, o'rtoqlar, lekin telefoncha zo'r.